Assalomu alaykum. Mana bugungi darsimizda kompyuterning asosiy xotiralaridan biri hisoblangan operativ xotira haqida gaplashamiz. Birinchi navbatda kompyuterdagi xotira turlarini ko'rib o'tadigan bo'lsak, kompyuterda ikkita asosiy xotira bo'ladi. Bu birinchisi doimiy xotira, ikkinchisi operativ xotira, yoki uni tezkor xotira ham deyiladi. Keling, har biri bilan yaqindan tanishamiz. Doimiy xotira nima? Doimiy xotira kompyuterimizda saqlanadigan bizning barcha fayllarimiz, musiqa, video, rasm, kino va hokazo, hammasi bular doimiy xotirada saqlanadi. Uni nomlanishi turlicha bo'lishi mumkin. Jostki disk, HDD deyiladi, hard doimiy xotira deyiladi yoki SSD deyishi mumkin. Lekin hozirda ikkita asosiy turi mavjud. HDD bu hozirda deyarli hamma kompyuterda mavjud va hozirda zamonaviylashib ommalashayotgan SSD. Mana buni ishlashiga nisbatan buni ishlash tezroq bo'ladi, chunki buni tuzilishidan ham bilishingiz mumkin. Bu mexanik ishlaydigan bo'lsa, bu uje flash xotira, ya'ni chiplar yordamida ishlaydi. Bu shovqin chiqaradi, bu chiqarmaydi. Bu arzonroq, bu qimmatroq. Qisqacha shu. Hali nasib qilsa bu haqda batafsil tushuntirib o'taman. Lekin bugungi mavzuimiz tezkor xotira haqida bo'ladi. Tezkor xotira nima? Kompyuterda ayni paytda bajarayotgan amallarimiz va ularni natijalarini saqlab turuvchi xotira. Bu bo'yicha oldingi darslarimizda ham tushuncha berib o'tganim. Tasavvur qiling, siz avtokadda chizma chizyapsiz, bu yerdan Wordda matn teryapsiz, uni hali hech qayerda saqlamadingiz. Lekin kompyuteringiz o'chmagan holatda turdi, 1 soatdan keyin kelib qarasangiz, chizmangiz ham, yozuvlaringiz ham o'z holatda bo'ladi. Bu tezkor xotirada saqlanib turgan bo'ladi. Uni kompyuterga saqlaydigan bo'lsangiz, u doimiy xotiraga o'tadi. Tezkor xotiraning nomlanishi juda ham ko'p. Azu deyiladi, RAM deyiladi inglizchasiga, tezkor xotira, operativ xotira deyiladi, operativga deyiladi. Uni ko'rinishi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. DDR tushunchasini ko'pchilik eshitgan. DDR nima? DDR operativ xotiraning bir versiyasi deb tushunishimiz mumkin. DDR bor, DDR 2, DDR 3, DDR 4. Ularning ko'rinishida, tuzilishida biroz farq bo'lishi mumkin, lekin biz e'tibor qaratadigan eng muhim jihatimiz mana bu, ularning ishlash tezligi. DDR 3, DDR 4 deyarli hozirgi kunda zamonaviy ishlash tezligi ancha yuqori bo'lgan hisoblanadi. Shu sababli kompyuter olishingizda ham imkon qadar zamonaviyroq, yangiroq DDR'dan olishingizni tavsiya qilamiz. Kompyuterdagi operativ xotiraning hajmini ko'rganimizda, hozir birozdan so'ng buni amaliyotda ham ko'rsataman. Bizda mana bu holatga ko'zimiz tushadi. Ya'ni bizda 6 operativ xotira, lekin uni 585-i dasturni deyilgan bo'ladi. Bunga qanday sabablar bo'lishi mumkin? Bir nechta sabablarni keltirishimiz mumkin. Kompyuterga o'rnatilgan qurilma, xotira turi va ularni band qilgan joylari. Ma'lumotni tahlil qilishdagi tizim platasining imkoniyatlari, BIOS versiyasi va sozlamalari. Windows 7 o'rnatilganining versiyasi, ya'ni начальная faqatgina 2 GB xotirani ko'tarishi mumkin va tizimdagi boshqa sozlamalar. Qisqa qilib aytganda, maksimal imkoniyatdan foydalanish imkoniyatini oshirishimiz mumkin. Bu bo'yicha fayl podkachka degan tushuncha bor. Tizim boshqa sozlamalari bo'limida shunga kiradi. Nasib qilsa bu bo'yicha alohida sozlamalarni ko'rsataman. Ya'ni sizda 4 operativga xotirangiz bo'lsa, uni qanday sozlash kerak? 6 bo'lsa, qanday sozlash kerak? Bundan maqsad imkon qadar mavjud barcha xotiradan optimal darajada foydalanish, o'rganish hisoblanadi. Qani endi operativ xotira hajmini aniqlash usullarini ko'rib o'tamiz. Eng qulaylaridan ko'rib o'tadigan bo'lsak, bir nechta usullari mavjud. Hozir uni amaliyotda ko'rsataman. WinR tugmasiga MS Info 32 byroni kiritamiz. Sведение о системе bo'limidan установленная оперативная память 6 GB. Ya'ni bizda 6 GB'lik operativ xotiramiz mavjud ekan. Bu bir usul edi. Yana bitta usulimiz Win plus pauza tugmasini bossak, bu yerda ham ko'rsatib beradi 6 GB 585 dasturni, ya'ni ishlatishi mumkin. Bu oynaga mana mening kompyuterimga kirgan holatda svoystva sistema orqali ham kirishimiz mumkin. 6 GB'li operativ xotiramiz mavjud ekan. Keling, yana ham murakkabroq, ya'ni to'liqroq ma'lumot olish uchun qo'shimcha dasturlardan foydalanamiz. Bu dasturlarni kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Men operatsion tizimimda 64 razryadli bo'lgani uchun 64likka shunchaki kiraman. Bu dasturni o'rnatishingiz talab etilmaydi, chunki u portable versiya hisoblanadi. Mana bu yerdan demak, bizga memory kerak bo'ladi. DDR bo'yicha boya gaplashib o'tdik. Men DDR'im 3 ekan, operativ xotiram hajmi 6 GB ekan. Qolgan parametrlari bo'yicha
qo'shimcha ma'lumot bermayman, chunki juda ham murakkab bo'lib ketadi. Biz bu darsimizda shunchaki tanishtiruv qismini o'tyapmiz. Ana endi yana bitta ajoyib dastur mavjud. Bu dasturni ham kanalimizga yuklab olishingiz mumkin. O'rnatish jarayonida hech qanday muammoga duch kelmaysiz. Bu dastur yordamida ishlab chiqaruvchi firmadan tortib qachon ishlab chiqarilganligini hammasini bilishimiz mumkin. Bu bizga nasib qilsa keyingi darslarimizda operativ xotirani ko'tarishda kerak bo'ladi. Demak, mana bu oynalar bizga uncha kerak yo'q. Biz bu yerda memoryni plusini bosgan holatda mana menda 2 ta operativ xotira mavjud ekan. Birinchisi 2 GB'li Kingston firmasiga tegishli DDR3. İkincisi ise 4 GB'li Seagate Unix firmasiga tegishli DDR3 ekan. Mana bu yerda ishlab chiqarilgan yili 2012-yil chiqqan ekan, ikkinchi xotiram esa 2010-yil. Shu kabi ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Ana endi operativ xotiraga oid bir qancha savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. Birinchi navbatda operativ xotira kompyuter tezligiga aloqasi bormi? Ya'ni operativ xotirani kompyuter tezligiga ta'siri albatta ahamiyatga ega bo'ladi. Bunda qancha katta operativ xotirangiz bo'lsa, kompyuteringiz shuncha tez ishlaydi. Buni oddiygina bir fakt bilan keltirishimiz mumkin. Protsessor deyarli yarim vaqtini RAMdan kelayotgan javobni kutish bilan o'tkazadi. Oddiygina bir operatsiyani bajarishimiz uchun protsessor RAMdan javob kutadi. So'rov jo'natadi, o'sha so'rovga kelish javobiga qaragan holatda protsessor tezligini ta'minlaydi. Shunda agar siz RAM, ya'ni operativ xotirangiz ishlashi tezligi yuqori bo'lsa, hajmi yuqori bo'ladigan bo'lsa, kompyuteringiz tezroq ishlashiga sabab bo'ladi. Yana bitta muhim jihati borki, doimiy xotiraga biror bir dastur bilan ishlash jarayonida ma'lumotlarni yozishdan ko'ra operativ xotiradan foydalanish imkoniyati yuqoriroq bo'lgani uchun asosan ayni paytda operativ xotiradan foydalanadi. Tasavvur qiling, oddiygina siz AutoCAD dasturidan foydalanyapsiz yoki boshqa bir 3D Max dasturidan foydalanayotgan bo'lsangiz, bu dasturlar asosan tezroq ishlash uchun, tezroq faoliyatini ko'rsatib berish uchun operativ xotiradan ko'proq resurs talab qiladi. Shu uchun bu dasturlarni ishlatishda sizga ko'proq operativ xotira kerak bo'ladi. Endi shu o'rinda savol tug'iladi. Qancha hajmdagi operativ xotira bo'lgani ma'qul? Bu albatta sizni qilayotgan ishingizga, bajarayotgan operatsiyalaringizga bog'liq bo'ladi. Lekin qisqacha bir jadval keltirib o'tadigan bo'lsak, hozirda 4lik operativga o'rtacha hisoblanadi, minimal talab qiladi. Lekin bunday operativka bilan o'yinlar haqida unutishingiz mumkin. 8lik bu standart o'rtacha xarakteristikadagi bo'ladi. Mashg'ulotlar, o'yin grafikasi tahrirlash uchun, montaj ishlari uchun yetarli hisoblanadi. 16lik bu o'zi deyarli jiddiroq, o'yinlar uchun jiddiroq dasturlar bilan ishlash uchun bizga kerak bo'ladi. 32lik esa bu juda ham murakkab bo'lgan, oddiygina misol Premiere Pro va undanda murakkabroq bo'lgan dasturlar bilan ishlashga yordam beradi. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Sizda balki bir operativga xotiradir 1 GB yoki 2 GB. Bunda ishlatsa bo'lmaydi. Albatta ishlatsangiz bo'ladi. Lekin siz tezlik jihatidan juda ham qiynalasiz, kompyuteringiz sekin ishlashi mumkin. Shuning uchun imkon qadar agar siz kompyuter sotib olishga yoki uni operativ hajm xotirasining hajmini almashtirishga harakat qiladigan bo'lsangiz, eng kamida 4 GB'li operativ xotirani olishingiz kerak. Keyingi videomizda operativ xotirani qanday tanlash, qay darajada kompyuterimiz uni ko'tara oladi. Masalan, meni kompyuterimga maksimal darajada qancha hajmdagi operativ xotirani qo'yishim mumkin, ularning narxlari qanday bo'ladi, ularni sotib olishda nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida ma'lumot berib o'taman. Keyingi videolarni o'tkazib yormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.